Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana bugun reys aytganidek Buxorodan, Qarshidan, Navoiydan, Xorazmdan, Samarqanddan, Navoiydan, Buxorodan ketadigan, Samarqanddan ketadigan avtobus, mana ishonchli avtobus, aka ukalar. Xudo xohlasa, yana reyslarimiz 28 va 2 va 8-larga reyslarimiz birin ketin amalga oshiriladi. Ishonchli raqamlar ekraningizda bo'ladi, aka ukalar. Bemalol обращаться qilaverasizlar. Mana, vatandoshlar, реальный videolarni olib boramiz. Avtobusning ichki holatlarini ham bir qator olib o'tamiz. Mana yuklarimiz joylanyapti, xudo xohlasa. Mana yuklarimiz joylanyapti, mana посадка jarayonlari ketyapti, aka ukalar. Ishonchli реальный videolarni olib boramiz, o'zimizga обращаться qilaverasizlar. Xudo xohlasa, 28 va 2 va 8-larga reyslarimiz birin ketin amalga oshiriladi. Bizning yo'nalishlarimiz: Qarshi Moskva, Buxoro Moskva, Samarqand Moskva, Xorazm Moskva, Qoraqalpoq Moskva, Samarqand Moskva, Navoiy Moskva yo'nalishlari bo'yicha avtobusimiz jo'nab ketadi, aka ukalar. Bemalol обращаться qilaverasizlar. Mana реальный videolarni Bahodir akamiz ham ketyaptilar. O'zimizga обращаться qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.